Assalomu alaykum aziz muxlislar, hammaga xayrli kun. Videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Oldin videoni qiyshiq qo'yardik, bunga ko'p gap-so'zlar bo'ldi, ko'proq ma'lumotlar aytildi. Endi esa videoni to'g'ri qo'ydik-ku, lekin bunda ham ozroq kamchiligi bor. Nega desangiz, YouTube to'g'risini bloklaydi, ya'ni bu kontent bizniki emas, boshqaniki. Shuning uchun YouTube uni bloklaydi. Va shunday qilishga majbur bo'lamiz. Buning hammasi siz uchun. Bizning ham mehnatimizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Shuning uchun kommentariyalarda ijobiy fikr qoldirishingizni so'rab qolamiz. Agarda siz bu kinoni bizning kanalda ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'ying. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, har kino qo'yganimizda sizga xabar boradi. Bu kinoni do'stlaringizga ham taklif qiling. Va kinoni maza qilib ko'ring. Hech kim meni yosh ko'rmaydi. Hamma uchun faqat siz suyuklisiz. Oyim. Jivan. Ogoh bey. Jek, Nedim. Hatto kalta fahim damla ham sizni yosh ko'radi. Hammani qahramoni bo'lishga harakat qiladigan o'sha malika siz bo'lasiz. Jeren kim bo'pti? Jeren kim bo'pti? Jeren o'ldimi, qoldimi? Baxtlimi, baxtsizmi? Bir dardi bormi, yo'qmi? Kimni qiziqtiradi? Hech kimga qiziq emas. Ayniqsa sizga, opa, sizni hech ham qiziqtirmaydi. Oyim bor. Jivan bor. Buvim bor. Men borman. Men borman. Hammani qo'yaver, men borman. Men seni juda ham yaxshi ko'raman, singilchonim. Rostami? Rosta, meni yaxshi ko'rasizmi? Opa, siz oxirgi marta qachon yaxshi ko'rishingizni menga his qildirdingiz? O'zimni pul hirsi qamrab olganida ham yaxshi ko'rarmidingiz? Men shu yerda Ogoh beyni oyoqlariga yiqilganimda, hammamiz yaxshiroq hayot kechirishimizni istaganimda meni yaxshi ko'rarmidingiz? Siz Jirenni bilmaysiz ham. Sizni shu yuragingiz meni qabul qilmadi, opa. Sizni shu yuragingiz Jirenni boricha qabul qilmaydi. Siz men bilan opa singil ekaningizdan uyalasiz. Siz meni o'zgartirishga harakat qilasiz. Siz meni singil sifatida yaxshi ko'rishni o'zingizga ep ko'rmaysiz. Yaxshi bo'lishimni, sizga o'xshashimni istaysiz. Boshimga nima kelsa ham qabul qilishimni, bo'yin egishimni istaysiz. Ammo unday emas. To'g'riligimda emas. Xato qilganimda ham yaxshi ko'ra olasizmi? Har safar xato qilganimda opa sifatida orqamda tura olasizmi? Shunday ham meni yaxshi ko'rasizmi? Sen menga bir marotaba bo'lsa ham imkon berdingmi? Bir marotaba ham. Men qachon sen tomonga qadam tashlasam, meni itarding. Qo'lingdan tutdim. Seni to'g'ri yo'lga boshlamoqchi bo'ldim. Sen nima qilding? Sen meni rad etding. Muammo ham shunda, opa. Muammo shu, axir opa tushunsangiz-chi, muammo shunda. Hamma sizdek bo'lishga majbur emas. Hamma sizni qoidalaringiz bilan yashashga majbur emas. Hamma sizdek yaxshi bo'lishga majbur emas, opa. Atrofingizda o'yinlar, makr-hiylalar qilinmayapti deb o'ylaysizmi? Siz o'zingizga bir dunyo yaratib olgansiz. Hayotga faqat o'sha olamingizdan qaraysiz. O'sha qo'lidan tutib hayotga qaytargan yedimingiz juda yaxshi deb o'ylaysizmi? Unga turmushga chiqib o'zingizga oshiq qilgan jengingiz yaxshi deb o'ylaysizmi? Opa, unda emas. Hech qaysinisi yaxshi emas. Opa, meni bolamni ham. Bolamni ham, opa. Opa. Bolangni nima? Ogoh.
Hoş gelipsiz. Sizni kutmagandim. Menga 25 yillik xotiningizdan nega deb so'madingiz deganding. Gapirishimga ham imkon bermadingiz deding. Ha. Shunday dedim. Bo'lmasa endi so'rayman. Nega? Sizga aytgandim, ogoh. Aslo o'g'lim uchun qildim deyma. Men o'g'limni shuncha yildan keyin ham otasi sifatida kechirib bag'rimga bosdim. Ammo seni qilganlaringni nima deyish mumkin? Seningcha ularni ham hazm qilib bo'ladimi? Menimcha yo'q. Kechirib bo'lmaydi. Aslo o'g'limni bahona qilma. Qani endi aytishingiz. Sen mendan nimani yashiryapsan? Oya, sen nima qilayotganingni bilasan, ammo do'sting sifatida seni ogohlantirib qo'yishim kerak. Seningcha bu xatarli reja emasmi? Maqsad katta bo'lsa, xatar ham katta bo'ladi, Nodir. U meni eng katta o'yinim. Uyinga qaytishga tayyormisan, kichkina qarachi? Nima? Bolangni nima? Opa. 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 Nima singil jonim nima? Jalan. Jamre, bizni biroz yolg'iz qoldira olasanmi? Jeren, menga juda muhim gapni aytayotgandim edim. Xo'p, ammo meni u bilan gaplashadigan gaplarim juda ham muhim. Shuning uchun iltimos, bizni yolg'iz qoldira. Singiljonim. Jeren. Tugadi, opa. Aytmoqchi bo'lgan gapim tugadi. Bo'pti, opa. Bora qoling. Tamam. Boring. Bora qoling. Nima qilyapsan o'zi? Uchinchisida o'sha uzukni o'zim yechib qaytib taqmayman degandim senga. 25 yil, naqd 25 yil shanis.
Bir yostiqqa bosh qo'ygan xotinim ko'zimga tik qaragancha yillar bo'yi menga yolg'on gapirdi. Azobimni ko'rib indamay yurdi. Bunchalik oson emas, shiniz. Endi esa menga haqiqatni aytasan. Xo'sh. Kutyapman. Nega indamayapsan? Mendan nimani yashiryapsan, Shenis? Yetar, Ogoh. Yetar. Sizdan yashirgan yagona narsam o'g'limni gunohi yo'q edi. Yo'q, ammo haqsiz. Buni qanday unutdim? Sizda yashirgan boshqa narsalar ham bor albatta. Masalan, Jeng o'sha kuni Nedim bilan birga yiqilganini, ammo hech qachon tuzala olmaganini aytaymi? Siz Nedimni yaralarini silab sipalayotganingizda o'g'limni ich qonaganini aytaymi? Masalan, siz o'g'limizni turtib surtganingizda sizdan bezor bo'lib qochganini ham yashirganman. Uni qalbida chuqurlashib borgan jarlikni ham sizdan yashirganman. Siz o'sha kechani falokat deb hisoblab, o'g'lingizni yolg'iz qoldirdingiz. Bilganingizda nima bo'lardi? O'g'lingizga har safar qaraganingizda aravadagi Nedimni ham ko'rsangiz, kechira olarmidingiz? O'g'lim yosh bola edi, deya olarmidingiz? Siz Nedimni o'g'lim itarganini bilganingizda, men o'g'limdan ayrilib qolardim. Men o'g'limdan ayrila olmayman. Chunki uni onasiman. Ammo siz hech qachon uni otasi bo'la olmadingiz. Shuning uchun nimani yashirganimni so'ramang, Ogoh. Chunki men aytadiganlarim faqatgina joningizni og'ritadi. Shuningiz. Men boshimdan o'tkazganlarimni bilaman. Ko'radiganimni ham ko'rdim. Gunohingni oqlashga hech qanday bahonang yo'q. Bo'lmaydi ham. Imzola buni. Ajrashamiz. Aqldan ozdingmi? Ha? Nima qilmoqchi eding? Hammasini Jemriga aytib bermoqchimiding? Nima? Jemri qattiq xafa bo'larmidi? Jemri xafa bo'lsa, sen ham xafa bo'larmiding? Jemri o'zi loyiq bo'lmagan umidsizlikka uchrarmidi? Menchi? Men bu azoblarga loyiqmidim? Xo'sh, meni bu ezilishlarim nima bo'ladi? Meni azoblarim nima bo'ladi? Sen meni hikoyamga juda qiziqayotgan eding-ku. Menga nega turmushga chiqding degandingiz? Aytib bersam, eshitasanmi? Ko'tara olasanmi? Shenis. U aybdor bunga. Men Jengdan homilador bo'lib qolgach, DNK tahlili o'tkazamiz deb meni bir mehmonxonaga olib bordi. Meni u yerda qishimdan ketkazib, g'irt notanish odam bilan g'irt bo'lmag'ur
videoga oldi. U menga agar bolang jengdan ekanini aytsang, agar Nedim bilan nikohdan o'tmasang, bu videoni oilangga ko'rsataman dedi. Jivan qamoqqa, onang lahatga ketadi dedi. Yaramas. Meni oilam bilan tahdid qildi. Rozi bo'ldim, Nedim. Chorasiz qoldim. Shuning uchun qornimda jengni bolasi bo'la turib, sen bilan turmush qurishga majbur bo'ldim. Endi sen ozgina bo'lsa ham meni tushundingmi? Haqiqatan ajrashishni xohlayapsizmi? Meni sen bilan gaplashadigan ham, bo'lishadigan ham hech narsam qolmadi, Shaniz. Cho'zib o'tirmaylik. Tinchgina ajrashaylik. Tugasin. Yetar endi. Shunchalikmi? 25 yillik turmushimizdan voz kechadigan darajada mendan nafratlanyapsizmi? Bekorga ovora bo'lma, Shaniz. Qarorim qat'iy. Taqdiringa tan berganda shu hujjatni imzola. Shu bilan bu masala tugasin. Bunday qila olmayman. Men bu nikohni o'z qo'llarim bilan tugata olmayman, imzolamayman. Bunga qo'lim bormaydi. Modomiki qaroringiz qat'iy ekan, davoni o'zingiz oching. Bunday qila olmayman. Boshimdan o'tkazganlarimga qaramay, sizga bo'lgan muhabbatim hech ham so'nmadi. Sizni-chi? Sevgingiz bir kechada tugadimi? Tushunmadim. Bir kechada deysanmi? Kulgimni qistatma, Shaniz. Menga aytgan yolg'onlaringdan boshqa hech narsang qolmadi. Imzola, tugasin. Meni ovora qilma. Mendan voz kecholmaysan, Ogoh. Bunga yo'l qo'ymayman. Men bilmagandim. Demak, shunchalikka bordimi? Jeren, men doim seni o'z manfaating uchun menga turmushga chiqqansan deb o'ylardim. Bunday narsani boshdan o'tkazganing yetti uxlab tushimga kirmagan. Tuzoqqa tushdim, Nedim. Menga boshqa chora qoldirmadi. Men onamni joni bilan tahdid etildim. Unutmadim. Men o'sha imzoni yig'lab-yig'lab qo'ygan kunimni unutmadim. Hayotimni eng yomon kuni deb o'ylagan edim, ammo unda emas ekan. Hali o'sha shayton meni tug'ilmagan bolamni qotili ham bo'lar ekan. Men uni menga qilganlarini unutmaslik uchun har kuni kurashaman. Sen xohlasang, meni yonimda bo'l. Xohlamasang, bo'lma. Agar istasang, uni kechirishing ham mumkin. Buni aslo iloji yo'q. Tug'ilmagan o'g'lim uchun o'sha shaytondan qasos olaman. Men bunga va'da beraman. Yana o'ylagan narsangga yetishding, Oya. O'jarlik qilib uddasidan chiqding. U bola sen bo'lmaganingda tirik qolmasdi. Uni sen qutqarding.
ham meni qutqaruvchim bo'ladi. Aytganimni qildingmi? Almashtirdim. Bo'pti. Menga qara, baribir bu bolani hech kimi yo'q edi. Jasadini olib ketishga ham kelishmadi. Biz yomon ish qilmadik, Nodir. Yomon ish qilmadikmi? Oya, men biroz avval Jerenning bolasini o'lik bola bilan almashtirdim. Bilmayman, oya. Ahvoli hech ham yaxshi emas. Yashab ketish imkoni juda kam. Yashash kerak, Nodir. Yashash kerak. Nima bo'lsa ham bu bola yashashi kerak. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Sen bu bolani Nedimniki deb qutqarding. Nedim DNK tahlilini o'zgartirganini o'zi aytdi. Bolaning otasi Nedim emas, Jeng. Aslida bu menga qo'l keldi. Qanaqasiga? Shoshma, Nodir. Sabrli bo'l. Qarachaylarga shunday narsa qilamanki, bilgach hayron qolishadi. Jonim. Keldim, bolam. Keldim. Uzoq kutgandir seni. Oying kelsin deb rosa yig'ladingmi? Meni kechir. Kechir. Yoningga kelmadim. Kelolmadim. Kelishni juda istadim, ammo kelolmadim. Kelolmadim. Uzr so'rayman, meni kechir. Men seni quchoqlash o'rniga qabringni ko'rishga rozi bo'la olmadim. Ko'rmasam azob o'tib ketadi deb o'yladim. Ammo o'tib ketmayapti. Qiynalib ketdim, o'g'lim. Sen bu yerda yotishga loyiq emas eding. Meni qo'llarimda uxlashing kerak edi. Men senga allalar aytishim kerak edi. O'yinlar o'ynashim kerak edi. Sen charchab, o'yingni quchog'ida uxlab qolishing kerak edi. Shunaqami? Ammo yo'l qo'yishmadi. Birga bo'lishimizga yo'l qo'yishmadi. Jonimni bir bo'lagini mendan sug'urib olishdi. Bizga bunday qilganlarning hayotini barbod qilaman. Bizni birlashimizga yo'l qo'ymaganlarning hayotini yakson qilaman. Sen xotirjam uxla, bo'ptimi? Xotirjam uxla, o'g'lim. Qani, qani qara, oying shu yerda. Sen xotirjam uxla.
Qara, erim seni kimga mos ko'ribdi? Yolg'on, yolg'on! Sen qarachay bo'lishni oson deb o'yladingmi? O'yin boshlansin, videoni internet. Yo'q. Nega yana o'sha nikoh stoliga o'tkazish uchun pul sarfladim? Qorningdagi uchun, chunki qorningdagi seniki emas, meniki. Yo'q. Yo'q. Ajaling yetdi, shingiz. O'limingni meni qo'limdan kut. Seni men tamom qilaman. Allo? Menga kuryerlik xizmati kerak edi. Ha, shingiz xonim, agar shu arizani imzolasangiz, Ogoh bey sizni o'zingiz kutmagan miqdorda mablag' bilan ta'minlaydi. Sevgi xonim, sizga maqsadimni tushuntira olmagan ko'rinaman. Meni bu ajrashishdan foyda bilan chiqish kabi dardim yo'q. Men hech qanaqa shaklda ajrashishni istamayman. Hech qanaqasigami? Xuddi shunday. Men Ogoh bilan ajrashmayman. Bu mumkin emas. Bu ajrim amalga oshmaydi. Siz ham miyangizni ishlatsangiz buni yaxshiroq tushunasiz. Tushundirsangiz xonim, qaroringiz qat'iy bo'lsa, sizga yordam berish uchun qo'limdan kelganini qilaman. Juda soz. Jemri. Nimaga? Shoshma, 2 daqiqa to'xta. Duo qildim bolam, ish bo'yicha uchrashuving yaxshi o'tsin. Xudo yuzingni yorug' qilsin. Rahmat oyijon. Xudo xohlasa bo'ladiganga o'xshaydi. Albatta bo'ladi. Meni qizim nima qilsa ham eng to'g'risini qiladi. Mehribonim. Bo'pti, bora qol, o'zingni ko'rsat. Men ishonaman. Seni ko'rar ko'rmas ish boshlayvering deyishadi. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Albatta qizim. Sen bugungacha nimani o'tlay olmading bolam? Bo'ladi. Xudo xohlasa bo'ladi. Mayli, meni ushlab tur, men kech qolmay yana. Bo'pti, menga xabar ber. Katta rahmat. İsmimni aytmadingiz-a? Juda soz. Jemri xonim, men yordam berganimni bilmasa xursand bo'lardim. Aytganimdek, men unga kafilman. Undan yaxshisini topa olmasligingizga aminman. Mayli, charchamang unda. Katta rahmat. Rahmat. Xayr. Biz keldik. Xush kelibsizlar. Kiringlar, sovqat qolmasin. Mana o'g'ling. Tanishni istaysanmi? Ola qol. O'g'lim. Cennet yiğitliğim.
Xuddi qaytib kelgandek. Bir mo'jiza bo'lib, sen qaytib kelding. Ona shu yerda. Boshqa seni yolg'iz qoldirmaydi. Jannat hidligim. Seni shunday yaxshi ko'ramanki. Hayoting davomida hech kimga ehtiyojing bo'lmaydi. Katta rahmat. Yaxshi ham qarshimdan chiqding. Menga dunyolarni qaytarib berding. Rahmat. Men qilishim kerak bo'lgan ishni qildim. Endi navbat seniki. Unga juda yaxshi qaraysan. Ammo kelishuvimizni unutma. Vaqti kelganda nima bo'lishini bilasan. Xavotir olma. Vaqti kelgunicha biz bir-birimizni tuzatamiz. Men uni. U meni. Buvi, qayerdasiz? Qayerda bo'lar edim? Biror joyga borarmidim? Ogoh dada uydami, ketganmi? Uyda, ketmadi. Nima bo'ldi? Nima ham bo'lardi? Yo, xudo. Qiziqdim, shunga so'rayapman. Bo'pti, xayr. Bu ham g'alati bo'lib qoldi. Kelmaysiz deb o'ylagan edim. Va nihoyat. Oli. Men manzilni sizga jo'natgan edim. O'sha yerga olib borasiz. Xo'p bo'ladi. Vah, vah. Ogoh dadam nimalarni bilib oladi-ya endi. Bir o'zing eplay olasanmi? Agar qiynalsang. Aslida usiz qolsam, men uchun qiyin bo'ladi. Bundan buyon o'g'limdan bir daqiqa ham ayrilishni istamayman. Doim yonida bo'laman. Nima desang shu. Ertaga qutlug' kun bo'ladi. Qasrdagi sarguzashtlaringiz boshlanadi. Nima uchun rozi bo'lganimni bilasan. O'g'lim issiq uyda, yaxshi sharoitda katta bo'lsin deya. Menga qachon aytasan? Masalan, onasi haqida. Uni onasi sensan. Vaqti kelgunicha sen uni onasisan. Kelishuvimizni unutma. Bo'pti, bo'lmasa men keta qolay. Kuzatishing shart emas. Biror narsa kerak bo'lsa. Katta rahmat. Minnatdorman. Unutma. Ertaga qutlug' kun, ikkalangiz uchun ham. Gapir, Nodir. Ana mashinangiz, sen haqingda surishtirayotgan ekan, xabaring bormi? Yo'q. Yetimxonaga yetib boribdi. Nima topa oladi bilmayman. Juda ehtiyot bo'l. Xo'p, Nodir. Rahmat. Tinch tura olmadingmi? Xuddi taxmin qilganimdek. Jenk. Jenk. Uyg'onsang-chi, o'g'lim. Bo'pti, o'zing bilasan. Tursang turding, o'ngacha sanayman. Bo'lmasa bir grafin suvni ustingdan qo'yaman. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tursang-chi. 8, 9, 10. Ana.
Xayrli tong o'g'lim. Xayrli tong da. Uyg'otishni yangi usulmi bu? Yo'q, eski usul. Har doim foyda bergan. Bilindi. Qani tur bo'lmasa, yuz qo'lingni yuv. Hayot davom etadi. Azobini torting bo'ldi, tamom. Erta turgan baraka topadi. Qani ishinga. Ishlash qutqaradi bizni. Tushunishimcha, mendan ko'p narsani kutyapsiz, shekilli. Nima deb o'ylagandingiz? Sen bu shirkatda dadangni, bizni, sulolamizni vakilisan. Tashlab qochish yo'q, beyefendi. Qani bo'lmasa tur. Tur. Qochib qutula olmayman albatta. Tur, tur, tez bo'l. Bo'lmasa ishimizga bora qolaylik. Aloy. Bashak. Yaxshimisan, bolam? Voy, nabiramni ovozimi? Ha. Sutini ichdi, kayfiyati joyida. Jonim o'rgilsin. Qizim. Boshqa chidolmayapman. O'tinaman, sizlarni bir ko'ray. Oyi, avval meni eshiting. Men qaror qildim. O'sha uyga boramiz. Oh, Xudoga ming shukr. Albatta ke, qizim. Nabirama olgin, kelaver. Sizni joyingiz shu yerda. Birgalashib katta qilamiz. Ke. Lekin men xizmatkor bo'lmayman. U yerni ishlarga aralashmayman, boshidan aytib qo'yay. Bola jonim, shunaqa sen bo'lar ekanman. Biror ish qilsang nima bo'pti? Bu odamlar bizga boshpana, non berishgan bo'lar. Shuncha yaxshiliklar qilishdi-ku. Oyi, shuncha kel-kel deb qo'ymadingiz. Endi gapirayotgan gapingizni qarang. Mayli, yeb ichganimni, boshpanamni pulini to'layman. Ammo hech kimni uyda xizmatkorlik qilmayman. Istasangiz, o'g'lim bilan sizlarni bezovta qilmay qo'ya qolaylik. Darrov shunaqa dema. Albatta ki, ammo o'tiraman. Bunaqa qaysar bo'lma qizim. Ish qilmasdan bo'lar ekanmi, a? Hech bo'lmasa menga yordamlasharsan? Yo'q dedim, oyi, yo'q. Istasangiz Ogoh bey bilan gaplashing. Buni u hal qilsin. Ogoh beyga nima deyman? Qizim kelar ekan, ammo ish qilmaydi deb qanday aytaman? Buni o'zingiz bilasiz. Bir yo'lini toping-da. Boshqachasiga bormayman. Alo, Bashak? Bashak? Qizim. Oh, qizim. O'g'lim, siz bilan gaplashmoqchi edim. Gapiring, Nurdin opa, eshitaman. Meni qizim qasrga qaytishga qaror qildi. Juda yaxshi-da, muborak bo'lsin. Rahmat, o'g'lim. Xo'p, charchamang. Endi bularga meni qizim tekin tomoq bo'lib kelyapti deb qanday aytaman? Men haqimda surishtiruv olib borayotgan ekansiz. Buni qaray. Shunaqami? Ogoh dada qo'limdagi yozuvni eshitdi. Bu ishni ichida bir gap bor deyapman senga. Halol odam emas u. Xo'sh, kim halol ekan? Agar ruxsat bersangiz, biz endi o'z kunimizni o'zimiz ko'rsak, bundan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Sen bilan men butun dunyoga qarshi turamiz. Xo'p, nima kerak bo'lsa qilinsin. Bu ishni ortida nima bo'lsa, bilishni xohlayman. Bo'ptimi? Ogoh Qarachayga jo'natmoq kelgandim. Hozirgina ketdi. Menga beraver, o'zimiz yetkazamiz. Qo'limdan tortib oldi deyapman, o'sha Is xonim. Bilasiz, kichigim gapga kirmaydi. Xo'p, Sahar xonim, o'zim hal qilaman. Katta rahmat.